Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bemalol balandroq gapirishingiz mumkin. Sizni ko'rib turganimdan xursandman. Men xursandman. Sizni qanday muammo bu yerga yetib keldi? Oilaviy. Oilaviy. Turmush o'rtog'im. Keling, qisqacha o'zingizni qiynayotgan masalalar haqida gapirib bering. Ajrashaymi yo ajrashmaymi shu muammo qiynayapti-da men. U hozir boshqasi bilan yashayapti. Lekin men bilan hali qonuniy ajrashmagan. Shu muammo. Boshqa yo'ldan yuraymikan yoki ularni kutaymikan? Mana shu ajrashmayotganingiz, yashamayotganingizga qancha bo'ldi? 1 yildan oshdi. 1 yildan oshdi. Tushunishim bo'yicha ular hozir boshqasi bilan yashayaptilar dedingiz. Shunda ular uylandilarmi shunaqa? Shunaqa desa ham bo'ladi. Zaksdan o'tmagan, shunchaki olib kelib, uyga olib kelib yashayapti. Masala siz qiynayotgan masala ularni kutish yoki kutmaslik. Ularni kutish kutmaslik, keyin yana bitta masala o'zim hozir dadamning uyida yashayapman-ku. Onamla o'tib ketgan yoshligimda ukam bilan kelinim muammo. Umuman butunlay bitta uyda turamiz, lekin ular boshqa, xuddi qo'shniga o'xshab turamiz. Bitta uyda. Shu uydan chiqib ketsam ekan deb o'ylayman yana. Dadamdan boshqa suyanadigan insonim yo'q. Keyin shu onam bo'lishini xohlayman. Onamlar o'tib ketganlar. Xullas bitta suyanchig'im dadam. Dadamdan boshqa suyanadigan insonim yo'q. Bitta yo'ldan keta olmayapman-da, qaysi yo'ldan yurishni bilmayman. Xuddiki qorong'ilikka tushib qolgandek. Bo'ldi, hayotim tugadi mana. Mani bu dunyoda ushlab turgan narsa bitta qizimda. Qizim bor, yashab yuribman. Lekin orzu, niyat, maqsad yo'q. Bilasizmi, har bir insonni umr yo'lida shunaqangi bir nuqtalar bo'ladiki, shunchaki baland, past va aynan mana shu past nuqtaga tushib qolgan paytimizda bizni ko'zimizga hamma narsa qorong'i tuyulib qoladi. Xuddiki dunyo qiziq emas. Insonlar qiziq emas. Xuddiki qop qorong'idek. Lekin bu sizda shunchaki hozirgi vaziyatingizdan kelib chiqqan holatingiz. Vaziyatingizdan kelib chiqqan nuqtai nazaringiz. Sizni dunyo qarashingiz. Lekin aslida yolg'iz emas ekansiz. Aslida bunaqa millionlab odamlar orasida yolg'iz yashash yoki yolg'iz qolib ketish imkonsiz, to'g'rimi? Chunki insonlar sig'imaydigan darajada zamonda yashayapmiz va u yerda yolg'iz qolib ketish imkonsiz. Demoqchiligim, o'zingizni yolg'iz his qilishingiz ham, xuddiki boshqa suyanadigan insoningiz yo'qligi ham, hayotingiz qop qorong'ilikdan iborat bo'lib qolgani ham faqatgina sizni qarashingiz. Agar shu darajada vaziyatlaringizga kirib tubiga kirib qolgansizki, xuddiki boshqa vaziyat sizga ko'rinmaydi. Lekin bilasizmi, inson mana shu nuqtasi nimaga olib boradi? Tasavvur qiling quduq. Quduqda suv yo'q, lekin siz tubigacha boraverasiz. Pastga tushasiz va oxir oqibat qatgacha tusha olasiz. Nima deb o'ylaysiz? Inson tushgan sar oxir bo'ladimi quduqni? Yo'q. Nega? Har qanday quduqning oxiri bor-ku. Oxiri shu o'lim bilan tugaydi. Yo'q, siz men haqiqatan quduq haqida gapiryapman sizga. Haqiqiy quduq, mana kovlangan quduq. Tushganingiz sari churas, lekin baribir oxiri bor quduqni. Tegiga tushasiz. Turpoqni tegiga tushasiz, to'g'rimi?
Ana undan keyin turpoqdan yerga tushgandan keyin boshqa yo'l bormi etdi? Yo'q. Yo'q. Bittagina yo'l bor. U ham orqaga. Va sizning hayotingizda ham xuddi shunaqa. Vaziyatlaringiz, muammolaringiz orqali siz pastga, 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 pastga tushdingiz va siz hozir aytyapsizki, men qop qorong'ilikka tushdim. Hamma yoq zimiston. Ishonganim yo'q, hech narsa yo'q. Bu degani siz mana shu quduqni eng tubiga tushdingiz. Endi bitta yo'l bor. U orqaga qaytish yo'li. Ya'ni inson tubiga tushdimi, demak u sekin tepaga ko'tariladi degan. Bu uchun nima qilish kerak? Men hozir sizning gapingizdan tushundim. Turmushimni yana turmushimga qaytishim kerakmi? Turmushingizga qaytishingiz, insonlarga nisbatan ishonchingizni tiklashingiz, ishonganingiz faqat dadingiz maqsadligini tushunishingiz va dunyoga bo'lgan qiziqishingizni qaytarishingiz kerak. Lekin u uchun nima qilish kerak degan savol tug'iladi. Nima deb o'ylaysiz, nima qilish kerak? Umuman siz o'ylaysizmi mana sizga o'xshab hayotini mana qiziqmas hayotga tushib qolganlarni qanday ular hayotini chiroyli, go'zal holatga keltirib olishgan? Ular qanday bunday yo'l tutishgan, nima deb o'ylaysiz? Albatta, ular mas'uliyatni zimmasiga olib, irodalarini mustahkamlab, nimanidir o'zgartirib, bilim, ilm olish orqali. Ya'ni sizda hozir bitta vaziyat, bitta yechim bor. Bu ham bo'lsa, o'z ustingizda ishlash. Keling, sizga avvalidan shu savolni berishim kerak edi aslida. Mana shu bugun birinchi kelishingiz a? Psixolog huzuriga. Undan oldin ham borganmisiz? Yo'q, bormaganman. Yoki oldingi mana shu og'riqli, muammoli vaziyatlaringizda qandaydir yechim qidirish uchun o'z ustingizda ishlaganmisiz? Ishlamaganman. Shu bu dunyodan ketish xohlaganman. Bu yechim deb hisoblayapsiz? Yechim. Vaqti kelganda dori ham ichganman. Shu o'zimni o'ldirmoqchi ham bo'lganman. Lekin bir narsa meni yo'ldan qaytargan ikkita narsa. Bu bittasi qizim, bittasi shu onam. Maruha qaytargan deb o'ylayman. Qilganman shu narsani. Lekin ana nima ham bo'ladi? Bo'lmaganda. Demak, yashashingiz kerak bo'lgan. Ko'ryapsizmi? Siz hozir shu yerdamisiz? Nafas olyapsizmi? Yashayapsizmi? Demak, siz bu dunyoga keraksiz. Demak, siz insonlarga keraksiz. Kim uchun? Nima uchun? Demak, siz eng muhimi sizni yaratgan zotga keraksiz. Hali bu dunyoda qiladigan demak ishingiz bor. Men bekorga sizga hozir qaytarganim yo'q. Eng tubiga tushdingizmi? Demak, bundan boshqa yo'li yo'qmi? Siz faqatgina bu yo'lga ko'tarila olasiz. U uchun albatta mas'uliyat o'z ustida ishlaydi. Uning uchun hech kim kerak emas menga, o'zim. Aslida inson baxtli bo'lish uchun qarang-da, hozir buni qanaqa tushunasiz men bilmayman. Balki bu gapimni sal qandaydir ilm bilimli olganingizdan keyin eshitganingizda boshqacharoq tushunardingiz. Lekin shunda ham baribir hozir aytaman sizga. Aslida insonni baxtli bo'lish uchun bilasizmi, hech kim kerak emas ekan. Aslida to'g'ri, bu juda ham komil insonlarga borib taqaladi. Bu juda ham bir darajasi baland, bir ongi baland insonlarga borib taqaladi. Lekin siz yoningizda qancha insonlar bor. Farzandingiz bor ekan. Dadangiz bor ekanlar. Ukangiz, munosabatingiz qanday bo'lishdan qat'iy nazar, to'g'rimi? Singlim bor. Singlingiz va sizni qarindosh urug'laringiz. Jamiki yashayotgan atrofingizdagi insonlar bor. Demak, siz yolg'iz qololmadingiz. Qolmadingiz ham. Aynan inson o'z ustida ishlagani sari, o'z ustida ishlagani sari u dunyoga boshqacharoq ko'z bilan qaraydi. Mana tasavvur qiling, sizga hozir men juda ham umumiy qilib gapirishga harakat qilyapman.
fikriz. Shunchaki sal boshqa rakursdan qarashingiz uchun. Tasavvur qiling. Qop-qora ochki taqib olgansiz. Qop-qora. Endi shu qop-qora ochkingiz bilan dunyoni xohlagan chiroyli manzarasiga qarang. U qanaqa bo'lib ko'rinadi? Qora ochkida qora ko'rinadi. Qora ochkida qora ko'rinadi. Qora ko'rinadi. Nima uchun? Chunki qora ochki taqib olganman. Siz ham hozir qora ochki taqib olgansiz. Ishonasizmi? Sizni hozir sizga ko'rinmayotgan, lekin dunyoga qarayotganingizda qora qilib ko'rsatishga majbur qilayotgan qop-qora ochkingiz bor. Buni yechish. Buni qanday yechish mumkin? Savol tug'ilyaptimi ichingizda? Buni qanday yechish mumkin? Bittagina yo'li bor. Bitta. Ilm olish. Xoh dunyoviy, xoh diniy. Baribir ikkalasi ham oxir bitta manzilga boradi. Sizga beradigan tavsiyam juda ham agar imkoniyatingiz bo'lsa, yana psixologlar bilan konsultatsiya qilishingiz, o'zingizni ishlashingiz kerak. Agar imkoniyatim cheklangan deydigan bo'lsangiz, bilasizmi, hozirgi zamonda hamma narsaning yengillik qulayliklari bor. Ya'ni internet tarmoqlari deymiz, YouTube deymiz, mana shu yerda ham juda ham ko'p ma'lumotlar olishingiz mumkin. Sizning nazaringiz haligi ochkingizni yechishga qaratilgan ochiq dostupdagi bilimlar bor. Sekin titkilashni boshlang, ya'ni nimanidir o'zingizni o'zgartirish payti keldi degan. Quduqni tubi sen o'zgarishing kerak. Nimanidir o'zgartir. Mana shunday ovoz bor o'sha quduqning tagida. Bu quduqning tagi to'g'ri, bu bu eng tubida bu ovoz juda ham baland. Buni biz yaqqol eshita olamiz. Lekin boshida tushayotgan paytimizda u past ovozda bo'ladi, xuddiki uni eshita olmaymiz. Lekin tubida eshitamiz. O'zgartirishingiz. Nimandir boshqacha qiladigan paytingiz keldi. Umuman ichki dunyoyingizni o'zgartirishingiz payti keldi degan. Men demoqchi emasman xatti-harakatlaringizda. Ya'ni sizning xatti-harakatlaringiz baribir o'y-xayollaringizga bog'liq. To'g'rimi? Ani endi uni nimani o'zgartirishimiz kerak? Maqsadni. O'ylaringizni, fikrlaringizni. Qisqacha qilib aytganda, ichki dunyoyingizni tartibga solish kerak. Buni nimadan boshlash kerak? Buni mana qarang, insonni ichidan minglab xayollar o'tib ketadi, minglab fikrlar o'tib ketadi. Sizda shunaqa vaziyat bo'lganmi, qachonlardir o'ylaganingiz yoki kechagina o'ylab turganingiz bugun bo'lib qoldi? Bugun. Ko'p uchraymiz bunaqa vaziyatlarga. Bu bejizga emas-da. Bejizga emas. Men mashq qaytib kelgan, uyga qaytib kelganlarim, erimga qaytib borib yashaganlarim xuddi oldingi hayotimda bo'lgandek ko'zaldimdan o'tadi. Shu narsa bo'lgan deb shuni o'ylayman. Bo'ladi, shunaqa hissiyotlar ham bo'ladi. Xuddi bitta narsa ikki marta takrorlanayotgandek. Bu qandaydir tushuntirib bera olmas holatlar. Lekin mana turmushdan qaytdingiz. Mana oilangizdagi ukangiz, keliningiz bilan chiqisha olmayapsiz. Demak, nimanidir siz ham noto'g'ri qilyapsiz. Ya'ni albatta qarshi ikki qo'ldan chiqadi deylar, to'g'rimi? Demak, o'zingizda nimanidir o'zgartirishingiz. Men aytmoqchiman, siz aybdorsiz. Ya'ni bu narsa biz ichki dunyoyimizda juda ham o'zimizga nisbatan ayblovlarimiz. Xato qildim. Qaytib kelganim o'shu meni aybim deb o'ylayman. O'zimizga nisbatan aybdorlik hissi. O'tmishingizga nisbatan e'tirozlar. Bosib o'tgan umringizga qaraganingizdagi noroziliklar. Bunaqa narsa ko'p uchraydi menda. Mana shu alamzadalik, xafagarchilik insonning hayotini butunlay qop-qora qilib ko'rsatadigan ochkilardir. Keyin shu qizim mana birinchi sinfga chiqdi-da bu yil.
Kızım bilan chiqisha olmayman. Shu dadasinikiga shami bozor borib keladi. Men o'zim o'ylayman, orada bir hafta bormaydi-da. Shu bir hafta yuradi. Osha men aytganimni qiladi, otasini aytganini qiladi. Shami bozor borib kelsa bo'ldi, butunlay o'zgaradi. Jerkib gapiradi. Aytganingizni qilmaydi. Necha yosh qizingiz? 7 yosh. Keyin men aytaman, gap o'rgatorishdi masanga. Ben urşaman. Dedem sizi şuna kılarken bunu kılarken de ayeti verirdi. Şu yolda ne mi bu asılmanı ayeti de ki ben asabileşim ne alamam oğlum. En birincisi ondan sonra yotkeniz. Sonra maslayayım gereği. Sonra maslayayım ki hareket kılaman. Lekin barbar. Çünkü siz dikkatiz karayın. Dikkatiz. Hama cahilede. Turmuş ortağız uyuda. Ukingiz bilan munosabatingiz yomonligida, qaytib kelib qolganingizda, ishingiz yomonligida, taqdiringiz yomonligida, hamma joyda bor diqqatingiz, lekin o'zingizda yo'q. Tushunyapsizmi? Hammasidan diqqatni yig'ishtirib, o'zingizga qaytarib olishingiz kerak. Tushuning, yana qaytarib aytaman, diqqatni o'zingizga qaytarishingiz kerak. Ichki dunyoingizda alam, nafrat kechira olmaslik, norozilik, e'tiroz. Mana shunday negativ fikrlar bor ekan, siz atrofdagilardan chiroyli munosabatni kutmasangiz ham bo'ladi. Bu qora ichkingiz bilan mana shu xos sizga sanab o'tgan hislatlarim bu insonni qop qora ichki taqishiga majbur qiladigan hislatlar. Va bunday inson alamzada bunday o'zini kechira olmagan, o'zini aybdor his qilgan, buncha e'tirozi bilan yashagan inson hech qachon atrofdan chiroyli munosabatni ola olmaydi. Chunki u o'zidan faqat shunday narsalar taratadi. Yana qaytaraman, biz insonlar doim shu gapni qaytaraman, tasavvur qiling siz quyoshsiz. Quyosh va sizdan qandaydir nur taraladı. Endi bu nur faqat boshqacha nur. Fikirler oqimi nuri. Tasavvur qiling, siz o'ylayotgan hamma narsangiz tarqalib ketyapti atrofga. Agar sizdan xafagarchilik, e'tiroz, alam, shunga o'xshash negativ o'y, fikirler tarqalsa nima qaytadi? Mana quyosh nuri borgan joydan o'zimizga qaytsa nima qaytadi? Quyosh nuri o'zi qaytadi. Mana oyna tutib qissak ko'ramiz-ku. Quyosh nuridan o'zimizga qaytadi. To'g'rimi? Xuddi shunaqa. Sizdan taralayotgan har qanday fikr, har qanday yaxshisi ham, yomoni ham o'zimga qaytadi. O'zingizga qaytadi va bu insonlar orqali qaytadi. Ya'ni ukingiz munosabatida qaytadi. Dadangiz munosabatida qaytadi. Turmush o'rtog'ingiz munosabatida qaytadi. Eng qizig'i, eng muhimi farzandlaringiz munosabatida qaytadi. Tushuntira olyapmanmi? Ya'ni o'z ustida ishlash bu mana shu ichki dunyodagi fikrlarni tartibga keltirish. O'z ustida ishlash, bilasizmi, biz insonlarni tug'ilishimizdan boshlab, hatto tug'ilmasimizdan oldin ham deyiladi. Bizni xuddiki fleshkamiz bor, xotiramiz. Juda ham katta megabaytli bir tasavvur qila olmaydigan darajada va sizni hayotingizda bo'lgan, ko'rgan, eshitgan, his qilgan har bir axborotingiz ana shu xotirangizda saqlanib qolgan. Endi o'ylang, yetta juda ham ko'p katta bir informatsiya, axborot bor. Endi siz olgan, saqlab qolgan informatsiyalar ichida qancha ko'p yomoni ham bor ichida, yaxshisi ham bor. Lekin siz ko'proq ulardan yuzaga chiqarayotganingiz qaysi biri? Yomon. Yomon. Chunki yomonlik ko'p bo'lganda. Yaxshilik ham bo'lgan. Kam. Shu onam o'tib ketgandan keyin bo'ldi men hayotim o'zi bekeldi hisob bo'lgan. Hisob bo'lgan siz uchun. Bekelganimda, chunki onamdan keyin senim 1,5 yoshligida o'tib qolgan. Undan keyin o'g'il onam keldi. O'g'il onam keldi, o'g'il onam meni chiqishtirmasdi. Hamma gap
Adam o şey bekildi, deb oylab qolganingizda. Mana hozir necha yoshsiz? 29. 29 yoshda inson erkin, to'g'rimi? 27 yoshli inson erkin inson hisoblanadi, to'g'rimi? Yo, hali ham bolami? Yo'q, bola emas. Bola emas, erkin. Shaxsiy fikriga ega, to'g'rimi? Siz erkinsiz, shaxsiy fikringiz bor. Sizning farzandingiz bor. Hayot yo'lingizni tanlay olasiz. Nega hozir ham o'tmishdagi vaziyatlar sizni qiynayapti? Bilmadim. Shu unutishga harakat qilaman-ku, lekin baribir shu nima, olam ichida yuraman baribir. Ana, chunki nima uchun qiynayapti? Siz hali o'sha vaziyatdan uzila olmaganingiz uchun. Sizning miyangiz, sizning ongingiz shu xotiralarga qattiq yopishib olganda, ana endi hozirgacha mana shu og'ir yuk bilan yopishib olgan narsasi bilan yaqacha kelyapti. O'z ustida ishlash bu mana shu yuklardan xalos bo'lish. Mana shu achkisini sekin olib tashlash. Boshlang. Kichigidan boshlang. Shunchaki YouTube'dagi ba'zi bir o'zingizga yoqadigan, sizga tegishli bo'lgan mavzularni ko'rishdan boshlang. Bilasiz, mana shu ochiq do'stda, mana shu YouTube'dagi yoki mana Instagramlar bor, bilasiz, hozir juda ham zamonaviy bir hamma narsaning ilosi bor zamonda yashaymiz. Telegram kanallar bor. Endi juda ham kerakli, juda ham qimmatbaho ma'lumotlar topiladi va ertadan boshlashingiz kerak. Tozalanishni. Shu mana Instagramda psixolog haqida shu narsa o'qiymanda, boshda o'qiymanda, keyin o'qigim kelmaydi. Boshini boshlaymanda, keyin yo'g'ini o'qimayman. Qiziqish yo'qdi. Lekin hayotingizni o'zgartirgisi keladi. Hayotim butunlay o'zimni xarakterimni ham o'zgartirgim keladi. Men anaqa ishonuvchanmanda. Ishonuvchanman, keyin bu birovga yo'q deya olmayman. Sizni xarakteringizni o'zgartirib qo'ya olamanmi? Yo'q. Yo'q. Buni bilasiz. Men o'zimni o'zgartira olmayapman. Yo'q, siz o'zgartira olasiz. Mana siz o'zgartira olasiz. 100% faqat siz o'zgartira olasiz. Bu uchun yana qaytarib aytaman, mas'uliyat. Azgina o'z ustida ishlash. Qarang, siz atrofga qarangda juda ham ko'p insonlar bor shunaqa. Sizni vaziyatingizdan da juda ham chuqurroq muammolari. Har bir inson har qanaqa vaziyatdan yechimini topib, o'z ustida ishlab, qandaydir yuqori pog'onalarni egallagan insonlar bor. Demak, chiqsa bo'ladi. Ma'qulmi gapim? Chiqsa bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat o'zimda harakat bo'lish. Albatta. Hozir sizda juda ham ko'p ichki dunyoingizdagi tartibsiz, noto'g'ri o'y-xayollar, negativ o'y-fikrlarni ko'ryapman. Va bu fikrlaringiz tarqayapti va o'zingizga qaytyapti. Tarqayapti, o'zingizga qaytyapti. Tushuntira olyapmanmi? O'zingizga qaytmaslik uchun nima qilishingiz kerak? Tarqatmasligingiz kerak. To'g'rimi? Tarqatmasligingiz kerak u narsani. Tarqatmaslik uchun nima qilish kerak? O'ylamaslik kerak, boshqacharoq o'ylash kerak. O'sha narsani xayoldan chiqarib tashlash kerakmi? Chiqarib bo'lmaydi. Hech qachon o'sha narsani chiqarib bo'lmaydi xayoldan. Lekin uni o'zgartirib bo'ladi. Ya'ni oldin siz nimandir yomon, e'tirozli, qora deb qarayotgan narsangizni sal boshqa joydan ko'rsangiz, u unchalik ham qoramasligini va siz qora deb o'ylagan vaziyatda qandaydir manfaat borligini, u sizga qaysidir ma'noda yaxshilik keltirilganini ko'rasiz. Ana endi uni ko'rgandan keyin siz yomon deya olasizmi shu vaziyatni? Deya olmaysiz, xohlasangiz ham. Shu erim bilan ajrashganim ham bu ham bir yaxshilikdir-a? Albatta. Albatta. Chunki biz 8 yil yashagan bo'lsak, 8 yil yashagan bo'lsak, 3 oy yerda, 3 oy bu yerda yashardim-da. Yo'q, men aytmoqchi emasman, siz ajrashib zo'r qilgansiz deb aytmoqchi emasman. Lekin hozircha uydamisiz? Hozircha birga yashamayapsizmi? Demak, bunda ham manfaat bor. Shu orqali siz nimalarnidir anglashingiz, o'zingizdagi qaysidir noto'g'ri
tushunchalaringizni o'nglab olishingiz, o'zingizni sizni ishlab, o'zingizni rivojlantirib olishingizga katta bir imkoniyat. Mana shu nuqtai nazardan olganda bu juda ham zo'r bo'lgan. Baribir bo'lish kerak bo'lgan vaziyat bo'ldi. Bo'ldi. Bo'lish kerakmi-da bo'ldi. Lekin hozir sizda imkoniyat bormi? Nimandir boshqacharoq qilish? Bor. Albatta bor. Sal dunyoni yorug'lashtirish imkoniyatingiz bormi? Bor. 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 Ya'ni boyagi tubdan endi tepaga qarab chiqishingiz kerak. Bilim. Karinda qizim kelgan shu xotirasi pastmi deb o'ylayman. O'qigan narsasini anaqa qilmaydi. Demak, xotirasi past emas, xotirjamligi kam, diqqati kam. Qo'rquv, keyin urushaman, uramanda, keyin shu o'qittirsam, birpasdan turadi, kelgan aytadi. Undan oldin aytmaydi. Demak, yaxshigina halovatchasi yo'q, kichkina bo'lsa ham. Diqqatimiz qachon rasm xotiramiz past bo'ladi? Qachonki bizni halovatimiz kam bo'lsa. İnsonni halovati bo'lmagan joyda, unda qo'rquv bo'lgan joyda diqqat bir joyga yig'olmaydi. Ayniqsa bolacha. Endi tasavvur qiling. Siz aytingiz, uramanda, keyin nimadir qilamanda, keyin o'ylab qoladi. O'ylab kelgan shu o'qigan narsasini to'g'ri aytadi. Siz majburlab urib, diqqatini ham bir joyga yig'ib, agar u qayta xato qilsa, nima bo'lishini juda yaxshi biladi-da. Uni urib bilasizmi, zo'r menga yoqadigan naql bor. Qachon onani qo'li ko'tariladi, qachonki uni miyasi ishlamasa. Tushunyapsizmi? Shu nima qilishni bilmayman-da. Mana sizga hozir bir uchni aytayapman. Men sizga faqat yo'llarini ko'rsatyapman. Sizdagi muammo hozir biz soatlab gaplashamiz-da. Bizga bu ko'rsatuv kamlik qiladi. Tushunyapsizmi? Lekin eng ipini ushlab olish va o'sha tomondan yurish bu o'z ustida ishlash. Hozir diqqatingizni hammadan oling. Qizingizdan ham oling. Ota-onangizdan, umuman atrofingizdagilardan hammasidan oling. Faqat o'zingizga qarating. Diqqatingizga qarating. E'tibor o'zingizga va bu ichki dunyoyingizni tartibga solishga qaratilsin. Undan keyin diqqat o'zingizga qaratildi. Xo'p, endi nima qilish kerak? Ikkinchi qadam. Nima qilishim kerak? Mana men o'zimga qarayapman. Atrofdagilarni tinch qo'ydim. Butunlay tinch qo'ydim. O'zimga qaradim. Ikkinchi qadamingiz bu nimadir yangi bilimlar olish. Xo'p, inson qachon shunday holatlarga tushib qoladi? Juda ham informatsiyalar. Mana shu narsalarni sekin bilimlarni olish. Imkoniyatingiz bo'lsa konsultatsiya, qandaydir o'quv kurslariga yozilish. Agar imkoniyatingiz bo'lmasa, demak bor informatsiyadan unumli foydalanish. Qanday shu anaqasiga salon ishlaymanda. Qiziqish yo'q. Aytishadi qizlar, boshqa qizlar deydi, pul to'lab o'qishyapti. Sen shuni ichidasan, o'rganmaysan. Yo'q, shu narsaga ham qiziqish yo'q. Hozircha shunaqa. Chunki hozir hech narsaga qiziqishingiz yo'q-da. Bitta unga emas, hech narsaga. Lekin uni ham tinch qo'yib turamiz hozir. Hozir hamma narsani tinch qo'yib turamiz. Hozir faqat diqqatimizni o'zimizga qaratamiz va nimadir yangi bilim olishga harakat qilamiz. Yangi bilim bu faqat o'zingizga tegishli bo'lgan insoniy bilimlar, hayotiy bilimlar. Xoh u diniy, xoh u dunyoviy. Sekin. Bugun bitta bilim olasiz. Ertaga qandaydir yangi narsa o'qiysiz. Anglash keladi insonga. Bilasizmi? Nimandir, shunga shunaqa ekan desek, bu nimandir yangi narsa oldingiz, angladingiz. Demak, keyingi safar boshqacharoq qilasiz o'sha masala bo'yicha. Faqatgina ilm o'zgartiradi sizni. Ilm olishingiz, ishoning, hayotingizni shunaqa go'zal tusga keltira olishingiz mumkin. Mumkin. Buni imkoni bor. Bugungi sizga aytgan umumiy mana tavsiyalarimdan qaysi biri sizga qaysi yo'nalishni tanlashingizga olib keldi? Shu hayotga
birinchi o'rinda achkini yechib tashlash, keyin odamlarga ishonish, shu qayta dunyoga kelishdi. Haqiqatdan qayta dunyoga kelasiz. Bilasizmi, inson qo'limdan kelarmikan? Keladi. Keladi. Nega kelmaydi? Men bu narsaga qo'lingiz butunmi? Yo'q, men bu narsaga yonimda kimdir turish kerak edi bo'ylayman. Yo'q. Hech kim turishi shart emas. Nega kimdir sizni olib olayotgan bilimlaringizni tarjima qilib turadimi? Yo'q. Yoki ularni miyingizga ochib qo'yib turadimi? Yo'q. Nima qiladi? Nima qilishga kerak? Nima qilishga kerak? Mana tushuntirib bering, nima qilishga kerak? Bilmadim. Mana shunaqa deb o'ylayman. Ana siz bilmaysiz. Lekin bilganlar aytyapti sizga. Buni men ham aytmayman. Bilganlar aytadi. Bilim olish uchun hech kim yo'lisi shart emas. Qaytanga bilim olish siz atrofingizdagi insonlarni sizga tomon kelishiga turtki bo'ladi. Ya'ni sizning ichki dunyoingiz shunaqa narsaki, uni o'zgartirganingiz sari atrofingizda hamma narsa o'z-o'zidan o'zgarishni boshlaydi. Siz nimadir ichingizda o'zgartirdingizmi? Farzandingiz boshqacharoq xatti-harakat qiladi. Bilasizmi, shunaqa bir buyuk qonun bor hayotda. Bu moslik darajasi. Ya'ni muvozanat. Hamma narsa bir-biriga mos. Hamma narsa bir-biriga mos. Ani yani demak, sizni hayotingiz ham o'zingizga mos. Agar siz nimandir ichki dunyoingizni o'zgartirib, o'zingizni isloh qilib, qandaydir rivojlansangiz, shu hayotda qolib ketasizmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Yo'q, chunki hamma narsa bir-biriga mos ekan. Demak, o'zingizga xos, o'zingizga mos hayotda yashaysiz. Ya'ni sizning pog'oningiz ko'tarilgani sari, sizning hayotingiz ko'tarilaveradi. Siz yana ko'tarilasiz, bilim olib, o'zingizni isloh qilish orqali hayotingizning pog'onasi yana ko'tariladi. Ya'ni hamma narsa mosmi mana? Ko'tarilaveradi. Agar shunga harakat qilmasdan pastga qarab ketsam, mos. Ana. Mos. İloj yo'q. Sizga mos hayot bal bo'laveradi. Chunki mosmas insonlar bir-biriga uchrashmaydi. Yer osmonga mos. To'g'rimi? Kunduz tunga mos. Erkak ayolga mos. Hayot o'sha hayotning egasiga mos. Demak, sizning hayotingiz nima uchundir hozircha mos sizga. Lekin siz o'zingizni ishlab nimandir o'zgartirganingizdan keyin sizning hayotingiz mosligi nima bo'ladi? Ko'tariladi. O'zingizga o'xshab. Tushuntira oldimmi? Tushundim. Xulosangiz? Xulosam, o'sha aytganlaringizni qilishga harakat qilaman. Qilaman. Nisbatan qandaydir bitta uchqun ko'rdingizmi? Mana bunday yorug'lik. Shu mana qilayotgan harakatdan o'ylayotganlarim qizimga minus ekan. Shu narsani o'yladim. Yana o'zingiz hayotingizda bir yo'l, yorug'lik, ha, demak yo'li bor ekanda degan xulosa keldimi? Keldi. Nasga ishonaman. Va keyin safar suhbatimizda albatta o'zingizni natijalaringiz bilan bo'lishasiz. Men buni bilaman. Inshaalloh. Rahmat. Sizni ko'rib turganimdan xursandman. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling.